Assalomu alaykum. Olimlarning kuzatuvlariga ko'ra, inson ovozining o'zgarishi, o'ylab javob beriladigan savollarga tezlik bilan javob qaytarish, qarashlardagi dadillikning sustlashishi va shu kabi harakatlar insonlarda faqatgina birgina holatda qaytarilar ekan. Bu ham bo'lsa, yolg'on gapirganda inson psixologiyasi o'z-o'zini himoya qilish va men idealman degan ichki hissiyotlar sabab yolg'on gapiradi. Xo'sh, yolg'on o'zi nima? Nega kundalik hayotimizda yolg'on tez-tez uchrab turibdi? Yolg'on gapirgan insonlar o'rtasidagi ishonch buziladi, ishonchsizlikka yuzlanadi. Yolg'on bu yomon odat. Qaysidir joyga kechikayotgan bo'lsam, mana kelib qoldim deb yolg'on gapirishga majbur bo'lganman. Yolg'on albatta yomon. O'ylanib saqlash uchun yolg'onlar ham bo'lib turadi, g'omma-xil. Ba'zi shunday vaziyatlar bo'ladiki, yolg'on gapirishga majbur bo'lasiz. Masalan, bironta xafa bo'lsa, xursand bo'l deb bironta yolg'on ishlatasiz. Shunday holatlar bo'lib turishi mumkin. Endi har xil yolg'on bo'ladi. Yaxshilik yo'lida ishlatilgan yolg'on bor, yomonlik yo'lida ishlatilgan yolg'on bor. Masalan, kasal oldi, kimdir kelib, siz ertaga o'lasiz desa, kasal samovnushenie orqali ham hayotdan ko'z yumishi mumkin. Bunda doktor yolg'on ishlatishga majbur. Lekin shunaqa yolg'onlar bor, hayotni keyin nuqta qo'yadigan yolg'onlar ham bor. Bir xil ishontirib, ham yolg'on gapiradigan odamlar ham bo'ladi. Unaqalar endi bilmayman, ustiga o'tib ketgan bo'ladimi yolg'onga. Masalan, yolg'onni insonlarni yarashtirish uchun, urushib qolganlarni birlashtirish uchun yaxshi niyatda ishlatsa bo'ladi, bo'ling. Yolg'on bilan shug'ullanadigan kishilarni riyokorlar deb ataymiz. Riyokorlarning kasbi u riyo. Ya'ni kimnidir aldash, yoki shu bir muammoni osonlik bilan yechishga yolg'on amal orqali erishish uchun u yolg'on gapiradi. Men aldaganman, o'zim xotinimni aldaganman. Pul muammosi bo'yicha shu aldaganmanda. Endi xotinim ko'yib turgan bo'lsa, kechirim so'raymiz, o'sha yolg'on gapirganimiz uchun. Afsusdamiz, qaytib yolg'on gapirmaymiz. Yolg'on nimadan boshlanadi? Birinchi navbatda, o'sha 3-4 yoshli bola biron bir ish qilib qo'yganda, u doim faqat rostini aytadi. Oyijon, men palon narsani sindirib qo'ydim, yoki palon narsani qildim. Biz esa o'sha narsaga achingan holatda bolani urishni boshlaymiz. Ya'ni uni jazolaymiz. Shunda bola 1-2 marta shu narsa takrorlangandan keyin o'z-o'zidan fikr paydo bo'ladi. Nimaga men aytgan shu haqiqatim uchun men jazolandim. Va o'z-o'zidan keyinchalik bu bola endi jazodan qochish maqsadida yolg'on ishlatadi va shu tariqa yolg'on uni hayotiga kirib keladi. Yolg'on mana shundan boshlanadi. Afsuski, farzandlarimizni yolg'on gapirishga o'zimiz o'rgatib qo'yar ekanmiz. Voqelikka teskari bo'lgan gapni gapirishlik bu yolg'on. Bir gapni gapirasiz, aslida o'sha aytilgan gapni voqeligi umuman teskarisi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan so'rashgan, musulmon ziqna bo'lishi mumkinmi? Ha, bo'lishi mumkin. Musulmon baxil bo'lishi mumkinmi? Ha, bo'lishi mumkin. Musulmon qo'rqoq bo'lishi mumkinmi? Ha, endi inson bo'lishi mumkin. Musulmon yolg'onchi bo'lishi mumkinmi? Deganda yo'q deganlar qat'iy. Hatto boshqa bir hadislarda yolg'onchi meni ummatim emas deganlar. Yolg'onchiga ko'rgizmagil karomat, undan uzoqroq bo'l, sog'u salomat. Bilasizmi, bundan 3 oy oldim bir yigitga. Bu yigit shunchaki yigit emas, aslida meni o'g'limga bir ustozdek bo'lib qolgan bir yigitga yaxshilik qilaman deb aldanib qoldim. Xullas, menga bir 10-15 kun iltimos qildi. Kreditga televizor olib bering deb. Ijod qilishimga televizor kerak bo'ladi dedi. Mayliki, mendan bir yaxshilik bo'lsin dedim-da, televizor olib berdim. Chunki menga va'da qildi, o'z vaqtida to'lovlarni amalga oshiraman deb-da. Ming afsuski, ishonchim oqlamadi. O'sha vaqt soati keldi, shu to'lovlarni amalga oshiradigan payt keldi, lekin to'lovni o'z vaqtida to'lab bormadi. Keyin u bolaga telefon qildim, shunaqa. Nimaga to'lamayapsan endi dedim. Uni bahona qildi, buni bahona qildi. Oxiri uyiga topib bordim, chunki uyini bilar edim. Bordim uyiga.
borganimdan keyin ota-onasi ham uni yonini olib, hattoki bola gaplashgisi ham kelmayapti-da. Oldiniga shunaqangi xudoni zorini qilib turgan bola gaplashgisi ham kelmayapti, tanog'isi ham kelmayapti-da. Eng yomoni bu bola televizorni o'zimga deb mani yolg'on gapirib olib, boshqa birovga televizorni topshirib yuborgan. Balki bundan bir ikkisi manfaatdor joyi bo'lgandir, lekin bunisi menga qorong'i. U meni aldadi-da. Shunchalik ham bo'ladimi? 2 oy o'sha pulini to'lashmadi, ishonasizmi? Siqilib kuyib ketganimdan borib o'zim to'lashga majbur bo'ldim, chunki men unga ishondim. Men nima uchun aytaman bu gaplarni? Shunchalik ham noinsof, nomard odamlar bor ekan. Bilmadim, ishonchim yo'qoldi qanaqadir odamlarga nisbatan. Balki men xato qilgandir, men unga ishonib. Aslida bunday nasiya savdo deydimi yoki bo'lmasa birovga muddatga bir narsani sotadimi? Ishonchli odam bilan qilish kerak o'zi aslida. Ishonchiga kirgan, ya'ni shuni men ishonch bildiraman. Haqiqatan bu sinovdan o'tgan, sinalgan degan odam bilan qilmasa, hozirgi kunda ko'pchilik ishonch degan narsani suv iste'mol qilyapti-da. Bu vaqtinchalik, o'tkinchi dunyoda birovni molini yeb, harom xarij bilan rohat farog'at qilib yashayotganlar qo'rqish kerakki, nimaga menga bir talofat yetmayapti? Men doim birovni haqini o'ylamayman, birovni norizo qilaman, lekin hech bir dard chekmayapman, na bir bola chaqamga bir talofat yetmayapti, na bir mol-mulkimga zarar yetmayapti deyishdan xursand emas, qo'rqish kerak, chunki Alloh taolo bunga muhlat berib qo'yibdi. Qilaver shu ishni deb. Ertaga oldim kelasan. Agar Allohni shu odamga bir yaxshilikni iroda qilgan bo'lardi, shu qilgan ishidan bir kasotga uchrab, bir baloga uchrasa edi, tavba qilardi edi. "Ey, men shu qilgan ishimmikin?" deb turib, tavba qilishi mumkin bo'lardiki, Alloh unga shu sababidan uni shu yo'ldan qaytarayotgan bo'lishi mumkin edi. Shuni o'ylash kerak edi. Firibgarlarni agar bizga psixologik mohiyatini o'rganadigan bo'lsak, birinchi navbatda ular bolaligida e'tiborsiz qolib ketgan, ya'ni ularni fikri, ularni deylik o'sha dunyoqarashi, orzulari o'rganilmagan, ya'ni e'tiborga olinmagan, eshitilmagan. Shu sababli bu bola insonlarni o'ziga qaratish maqsadida o'sha yolg'onni ishlatishni boshlaydi, ya'ni u nimagadir qiziqtiradi. Va shu tariqa o'ziga e'tibor kuchaytirish maqsadida insonlarni aldash yo'liga o'tadi. 200lamachi deydi uni otini. Ko'rinishi boshqacha, qalbi boshqacha. Shuning uchun payg'ambar alayhisolam aytganlarki, munofiqning belgisi bir nechta alomatlari bor. Bitta belgisi gapirganda yolg'on gapiradi. Siz uni yolg'on gapirayotganini bilmaysiz. Lekin kelajakda o'sha yolg'oni oshkor bo'ladi. Borib so'raysiz, bergan qarzingizni, hattoki shu darajaga boradiki, men olmaganman deb ton voradi shu narsadan. Undan hech xijolat ham bo'lmaydi. Chunki uni asli maqsadi shunaqa edi. Agar hozirgi voqeaga o'ylaydigan bo'lsak, bu yerda ham xuddi shunaqa ayol ishonadi. Ya'ni u nimadir kutadi evaziga. Chunki baribir siz nimadir yaxshi ish qilsangiz, albatta siz uni rahmatini kutasiz. Uni mevasini kutib o'tirasiz va shu nisbatiga ertaga sizga qaytib kelmagandan keyin chuqur tushkunlikka tushasiz. Endi bitta narsani tushuntirib o'tmoqchiman. Siz kimgadir o'sha pul miqdorimi yoki biror bir yaxshilik qilmoqchi bo'lganingizda siz oldingizda haqiqatan ham ikkita yo'l turadi. Ya'ni siz o'sha bergan omonatingizni qaytib olishingiz mumkin va umuman olmasligingiz mumkin va aksincha yana qo'shimcha pul to'lashga majbur bo'lasiz. Shuning uchun psixologiyada bu narsa juda ko'p bora ko'tariladi va shuni tavsiya berardimki, siz kimgadir pul berayotganingizda o'sha ikkita tarafini ham o'ylab ko'ring. Kunlarning birida maktabdan uyga qaytgan kichik Tomas onasiga o'qituvchisi tomonidan berilgan xatni tutkazadi. Ona ko'zida yosh bilan xatni ovoz chiqarib o'qiy boshlaydi. Sizning o'g'lingiz Daho. Unga dars berish uchun maktabimiz o'qituvchilarining bilimi yetarli emas. Shuning uchun u bilan o'zingiz alohida uyda shug'ullaning. Oradan yillar o'tib,
onasining o'limidan so'ng Tomas oilaviy suratlarini ko'ra turib, eski bir xatga ko'zi tushadi va uni o'qiydi. O'g'lingizni aqli zaif bo'lganligi sabab bu maktabda uni o'qita olmaymiz. U bilan alohida uyingizda shug'ullaning. Shundan keyin o'z davrining buyuk ixtirochisi bo'lib yetishgan Tomas Edison kundaligida shunday yozadi. Aqli ojiz bo'lgan Tomas Alva Edison onasi sabab buyuk daho bo'ldi. Odam deganim shunchalik bo'ladimi ya? Voy tuppa tuzuk yigit deb o'ylagan edim. Bilsiz-a. Yo'q, Gulnoraxon deb ayolni ko'chadagi qalang qasangiga almashtirsa ya, tavba. Jonchalik emasdi. Voy, nega unaqa deysiz? Qo'shnijon, unchalik emasdirmish. O'z ko'zimiz bilan ko'rmaganimizda ham boshqa gap edi. Cha soddasiz-da. Balkim birga ishlaydigan ayoldir. Voy. Birga ishlaydigan ayol bilan bozorda yetaklashib yurishga balo bormi? Erkaklar qurib qolgan ekanmi bozor qilishga? Taraf olishga ham ustas. Esiz, esiz. Shunday ayol uvol bo'pti-ya. Mayli kuya endi keling, Gulnorani qulog'iga yetmasin. Voy. Qo'shnijon, bu nima deganingiz? Chaqib qo'yadi deb o'ylayapsizmi? Qo'ysangiz-ya, xafa qilmang odamni, o'libmanmi? Voy. Non esimdan chiqibdi-ku. Xayolimdan ko'tarilganini qarang. Gapga berilib. Keling, ushlab tura qoling. Yo'q, yo'q, bu og'ir, og'ir. Ayoh. Shu ko'tar prima g'artizga kelib. Tez keling, yugurib borib. Assalomu alaykum. Voy, assalomu alaykum, keni. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Tinchmi? Yomg'irlarda qayerdan kelyapsiz? Voy. Ha, bozorga borgandik. Voy, shu deng. Bozorda Samadjonni ko'rib qoldik, bozor qilib yurganini. Ha, yo'q-e. Xo'jayinim ertalab ishga ketgandilar-ku. Ishga? Ha. Ha, bilmadim endi. Ishdamilar, qurilishdamilar? Qayoqqa ketganlarini-ku, lekin bozor o'char qilib yurganlarini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Ha. Yonlarida bir ayol ham bor edi. Voy. Ha, nima? Dildoraxon? Assalomjonni ko'rib qolganimizni aytib berayotgandim. Assalomu alaykum, assalom. Bozorda ko'rib qoldik-ku. Ha. Samadjonga o'xshagan yigitni ko'rganimizni aytyapsizmi? Yo'q, Samadjonni ko'rib qoldik-ku. Bozor. Xijolat bo'lganimizni ham aytdingizmi? O'zi nima gap bo'ldi opajon, gapiring. Voy, bozorda yuruvdik. Shu Samadjonga o'xshagan bir yigitni ko'rib qoldik. Keyin bir uyaltiraman deb orqasidan sekin borsam, shundoq qarasam mutlaqo boshqa odam. Voy, uyatga qolishimizga sal qoldi-da. Rostdan opajon? Ha, rostdan. Xudoga shukr. Voy, yuragim sal qolsa tars yorilaydi-da. A sizday ayoli bor erkak boshqa ayolga qararmidi? Siz bemalol ishingizga borib kelaver. Rahmat. Borib kelaver. Sog' bo'ling, opajon. Xo'p. Tuppa tuzuk ayol. Yolg'onni gapirishingiz qarang, kap-katta odam. Ha, ko'rdingu? Qo'ying-e. Satqayi odam keting. Voy, tavba. Tushunmadim. Voy, menga nima baqirasiz? Qo'ying. Voy, asetkam tashab keting. Men oling. Voy, ular. Je. Tavba qildim. Jahl qilishini-chi? To'g'ri gapir, tuqqaning yoqmaysan-a? Tavba qildim. Voy, sen nima yopib ketadi? Rasululloh aytadilarki, 3ta o'rinda yolg'on gapirsa bo'ladi dedilar. Bu er va xotin o'rtasida
Agar rost gapirsa janjal chiqadi. Shuning uchun er xotinni bir nima deb aldaydi. Shu bilan janjal bo'lmaydi, o'rta buzilmaydi. Bu yolg'onga o'tmaydi. Ikkinchi yolg'on bor. Ikkita odam urushib qolgan. Shularning o'rtasini isloq qilish uchun uchinchi odam yolg'on to'qiydi. Unga boradi-da, falonchi agar gaplashsa gaplashardim deyapti. Faqat sani shu bir gaplashishingga qarab turibdi deydi. Vaholanki u bilan bunaqa gap bo'lmagan. Yolg'on bu. Shunda uni ko'yiniga yarashishda ilinch paydo bo'ladi. Keyin nariga boradi. Falonchi yarashaman deyapti. Agar yarashsang deydi-da, ikkalasida yo'q gapni gapirib, ularning o'rtasini isloq qiladi. Uchinchisi bu urushda, jangda. Jangu jadalda ham shunaqa bir xiyla nayrang qilishlik, mag'lub bo'lish uchun, dushmanni yengish uchun mana shu 3 ta o'rinda yolg'on gapirishga ruxsat berilgan. Bu yerdagi maqsad faqat va faqat isloq. Faqat va faqat yaxshilik. Bu yerda hech qanday 3-chi yolg'on gapirayotgan tomon bo'lsin, yo boshqa bo'lsin, o'zini bir shaxsiy manfaat degan narsa yo'q berdi. Mana shu maqsadda ulamolar shuni joiz deyishgan. Endi men hozir shuncha xalqni ko'zini oldiga chiqib, umuman yolg'on gapirmaganman, desam yolg'on chiqib qolaman o'zi. Agar yolg'on yaxshilikka xizmat qilsa, yolg'on gapirish kerak. Masalan, bir yigit keldi yaqinda. Oilasida ozgina munosabat o'zgarish bo'lgan. Men ayolni ham taniyman, ukamizni ham taniyman. Xullas, oila buzilib ketish munosabat kelib turibdi. Endi menga ikkalasi ham tanib murojaatdan kelyapti. Ani yigitni ham bilaman, u ham xato qilgan, boshni haq qurish bilan o'tiribdi, oila ajralib ketish kerak. Shu kelinga rosa yolg'onni gapirdim men. Mana hozir o'sha oilani yaxshi bilaman, juda ham yaxshi yashayapti. Yana bitta farzandli bo'ldi, ikkita farzandli bo'ldi, chiroyli go'zal oila qurib yashadi. Men o'shanda to'g'risi endi tanasa hozir men aytsa kerak-ku, baribir bilgan bilan nima hozir yaxshi hayoti yaxshi-ku o'sha paytda burugaga achchiq qilib ko'rpani kuydirgandan ko'ra ozgina ikkita odam murosaga keltirdik, ozgina yolg'on gapirib, shu oila chiroyli yashayapti hozir. Firibgarlik bu juda yomon illat, kasallik, hattoki psixologiyada psixopatlar ham deyiladi. Chunki haqiqatan ham u chegara bilmaydi. Bir kunda ichida firibgar bo'lib qolmaydi hech kim. U narsaga yillar davomida boriladi. Men juda ko'p e'tibor berganman, firibgarlar pushaymon bo'lishi juda qiyin. Firibgarlarni haqiqatan bu yo'ldan qaytarish uchun juda katta turtki bo'lish kerak. Chunki biz yaxshi bilamiz, baribir yolg'onni umri qisqa va qachondir baribir jazosini oladi. Yolg'onchidan ortdir oqillar ishi, yolg'onchini odam demas hech kishi. Aytadiku, boshingga qilich kelsa ham rost gapir deydi. Chunki rost gapirishligining hikmati bor. Siz nazaringizda hozir rostini aytsam, boshim baloga qoladi deb o'ylaysiz. Lekin siz bir rost gapirib ko'ring shu joyda. Allohning o'zi sizni qutqaradi. Sizga bir yo'q joydan yo'l ochadi. Mana shuning uchun rost gap insonni najotga yetaklaydi. Yolg'on gap insonni oxir-oqibat ofat va falokatga yetaklaydi. Mana shu firibgarlik bilan, aldov yo'li bilan kimdir haqqiga xiyonat qilsangiz, doim javobini berasiz. Bu nafaqat kimdir oldida qolaversa, qonun oldida ham albatta javob berasiz. Shuning uchun to'g'ri yuraylik, to'g'ri xizmat qilaylik, hech kimni aldamaylik. Bizni ham hech kim aldamasin. Biz istaymizmi yo'qmi, kundalik hayotimizda turli xil darajadagi yolg'onlar bilan yuzma-yuz kelamiz. Ba'zida ulardan jahlimiz chiqsa, ba'zida ularga javob qaytarishga o'zimizda kuch topa olmaymiz. Sharq allomalaridan biri dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang, eng avvalo o'zingni o'zgartir degan edi. Shunday ekan, yolg'onni kamayishni istasak, eng avvalo o'zimizni isloq qilaylik. Zero baxt faqatgina haqiqat atrofida quriladi. Bugun o'zingizga bir savol berib ko'ring, baxt o'zi qayerda?